Assalomu alaykum, hurmatli mahalladoshlar, hurmatli do'stlar. Mahallada nima gap ko'rsatuv efirda Toshkent shahar hokimligi, Toshkent televiziya kanali va Toshkent shahar ijtimoiy tahlil institutining loyihasi. Bugun 13-chi marotaba sizlar bilan uchrashib turibmiz. O'ziga yarasha tajribaga ega bo'ldik va o'ziga yarasha ba'zi balan joylarni ham ko'rdik. Qayerdadir kamchiligimiz bo'lsa, sizlarning yordamingizla to'g'rilab ketyapmiz. Eng muhimi, bu o'zini samarasini berayotganidan xursandmiz. Bugün ham biz ko'p masalalarni ko'taramiz. Ruxsat bersangizlar bugün sizlarni qatnashadigan insonlar bilan ham tanishtirib o'tsak, darvoqa hozir telekanalda ekranlaringizda ko'ryapsizlar. Telegram kanalimizni ham raqamlari chiqishdi. Marhamat bizga yozinglar. O'tgan yil juda ko'p yozuvlar bo'ldi. Har safar oshib boryapti. Biz iloj boricha ularni o'qib eshitishga harakat qilamiz. Bu hech narsa oldindan tayyorlanganlik emas, mana ko'rib turibsizlar, kelishi bilan o'qib, eshitirib kerakli topshiruvlarni, iltimoslarni yetkazamiz mutasaddilarga. Demek bugün bizde G'aniyev, G'aziyev, G'ani Ikromovich, Yashnobod tumani Parvoz mahalla raisi qatnashmoqdalar. Nig'matilla Qudratullayevich, Inog'amov, Olmazor tumani Nihol mahalla raisining keksalar masalalari bo'yicha o'rinbosarlari. Dilfuza Dilshodovna Islomova, Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari. Hamda Anvar Ahmadovich Rustamov, Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, Toshkent shahar boshqarmasi matbuot xizmatini rahbarlari. Endi G'ani akam qatnashayotganlardan bilgan bo'lsangiz kerak, G'ani aka oxirgi kunlarda haligi yoshlarda juda zo'r so'z bor, trend dedi-ku, trendga chiqdilar, hamma taniyapti, hamma bilyaptilar. Sababi ikkita ko'rsatuv orasida Toshkent shahri uchun va ayniqsa mahallalar uchun juda ham katta voqea yuz berdi, ijobiy voqea yuz berdi. Hurmatli prezidentimiz Yashnobod tumani Parvoz mahallasiga tashrif buyurdilar 23 aprel kuni. Ommaviy axborot vositalarida ko'rdinglar, maxsus lavhalarni ko'rdinglar. Buni juda yaxshi bilasizlar. Ayniqsa Yashnobodliklar juda yaxshi bilishadi. G'anaka bosh bular hammaga yetib bergan bo'lishi kerak. Bilaman, ko'p mahalla raislari asta-sekinlik bilan Parvoz mahallasiga borib, o'rganib, ko'rib kelishmoqda. Haqiqatan ulkan voqea bo'ldi. Bilasizmi, biz mahallabay tizimi to'g'risida ko'p gapiramiz. Mahallabayi balki nazariy jihatdan ham to'g'ri tushuntirib berayotgandirmiz. Lekin uni amaliy ifodasi mana aynan Yashnobod tumani Parvoz mahallasida ko'rsatildi. Mahallabay deganda nafaqat gapirish, buni ko'rib, qo'limiz bilan ham ushlab ko'rishimiz mumkin ekan. Biz ko'rdik, juda ulkan ishlar amalga oshirilgan. O'zi rostini aytamiz, juda og'ir mahalla, 10 mingdan ortiq aholisi bor. Aholisi bilan gaplashganda 30 yildan beri hech kim hech narsa qilmaganda, bu mahalla raislari ham qiynalib ketishgan, yugururib, bu yoqni asfalt qilamiz, bu yoqni to'g'rilaymiz deb. Mana shu joylar ham asfaltlandi, ham uylar ta'mirlandi, ham avtoturargohlar qo'yildi, bolalar bog'chalari, o'yingohlari, 3 ta bolalar bog'chasi bor, maktab bor, hozir mana katta basseyn qurilmoqda. Nihoyat mahalla idorasiga poydevor qurildi, qurilishiga. Juda ko'p ishlar amalga oshirildi. Mahallabay tizimini namunasi endi Parvoz mahallasida bor va bu namuna davom etadi. Hurmatli prezidentimiz shu kuni uchrashuvda ham e'lon qildilar. Toshkent shahridagi har bitta mahallaga 524 ta mahallaga 2 milliard so'mdan mablag' ajratishlari to'g'risida. Endi tushuntirdilar, qaysidir mahalla katta kichikli qaraymiz. Qaysidir mahallaga balki 3 milliard ketar, qaysidir mahallaga 1,5 milliard ketar. Mana endi hurmatli mahalla raislari va mahalla tizimini faollari sizlarni vaqtingizga keldi. Hozir tuman hokimlari bunga sektor rahbarlari bosh bo'ladi, lekin nima ish qilish kerakligini, qayerda ish qilish kerakligini hammasini bir yo'l xaritasi ishlab chiqib, bu yo'l xaritasidan keyin mablag' ajratiladi va bu mablag'lar ishlatiladi. Pravat natija odamlarimiz xursand bo'lishadi. Haqiqatan mahallabay tizimi qanday ishlagani endi bitta Parvoz mahallasi emas, butun Toshkent bo'yicha katta namuna bo'ladi. Men hozir so'zni G'anakaga bermoqchiman, Parvoz mahallasi raisiga. G'anaka, assalomu alaykum, eshityapsizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor tabriklayman. Ish bo'ldi, mahallaga baraka kirdi. O'zimiz shu yerda edik. Xursandchiligimiz ichimizga sig'madi, lekin siz bevosita muloqotda bo'ldingiz, ko'rdingiz, haqiqatan mahalla ham o'zgarganini shu to'g'risida gapirib bersangiz va albatta siz orqali keyin boshqa mahallalarga ham iltimoslarimiz, topshiruvlarimiz bo'ladi. Marhamat G'anaka. Rahmat. G'anaka, hozir bir daqiqa. Sizga so'z berishdan oldin agar ruxsat bersangiz, odamlarga yana bir marta xursandchilikni ulashish bo'yicha lavhamiz bor.
hurmatli prezidentimizning mahallangizga tashrifi. Shuni ko'rib olib, keyin sizga so'z bersak bo'ladimi? Rahmat. Rahmat. Lavhani qo'yib bersanglar. Hozir hech qaysi davlatda bo'lmagan sektor tizimini joriy qildik. Sektor tizimi degan hozir mana hokim, prokuror, ichki ishlar xodimi, soliqchi yuribdi. Toshkent namuna bo'lishdi. YouTube o'zimizniki. Ikkita odamni, ayolni rozi qilgan bo'lsalaring, ikkita fuqaromizni ishga joylashtirgan bo'lsangiz, 10 tani davolagan bo'lsalaring hokimlar, men sizlardan minnatdorman. Lekin shu tizimli bo'lish uchun nima qilish kerak? Mahalla bo'lsa muvaffaqiyat bo'ladi. Tarbiya ham shu yerda, adashgan ham shu yerda, nuroniyimiz ham shu yerda, kasalimiz ham shu yerda, jinoyatchimiz ham shu yerda. Nimaga biz buyuk millat bo'lib, madaniyatimiz buyuk bo'lib, tariximiz buyuk bo'lib, nimaga shu sharoitda yashashga o'rganib qoldik? O'sha 60-chi, 80-chi yillarda ham uncha imkoniyat bo'lmaganda ham hammomga borar edi. Bo'ylari toza edi, yangi bo'lmasa ham kostyumi toza edi, toni toza edi, soqol olingan edi, tinnoq olingan edi. Assalomu alaykum otajon deyardik hammamiz narigi tomondan yotsa. Mana men mahalla vazirligi qildim. Qaysi davlatda bor? Hozirgi sharoitda mana men nima uchun temir daftar, yoshlar daftari, ayollar daftari? Agar davlat shu kambag'al bilan, ayol bilan yoshga mutlaqo e'tibor berib yashasa, ish tizimi o'sha hokimlik o'zi shu bilan shug'ullanishi kerak. Hokim prezidenti vakil davlatga ishonish qachon bo'ladi? Mahallada o'zgarish bo'lsa, to'g'ri katta binolar quramiz, zavodlar quramiz, u boshqa narsa. Lekin mahallada o'zgarish bo'lsa, bu mutlaqo boshqa narsa. Hali tibbiyot ishlamayapti. Poliklinikalar hali mahallaga kirgan yo'q. Hali maktabni kollektivi mahallaga hisobot berayotgani yo'q. Jinoyat kim qiladi? 60% yoshlar qilyapti. Yoshlar uyushmagan. Biz u bilan gaplashmaymiz. Ular bilan uchrashib, uni dardini bilsak, nima uchun bu jinoyat yo'liga kiryapti? Ishi yo'q, o'qishi yo'q, e'tibori yo'q, ma'naviyati yo'q, ta'limi yo'q, sport bilan shug'ullanmaydi, hech kim uni o'qishi bilan shug'ullanmaydi. Mana mahallaning ichida juda katta muammolar mujassam, xavfsiz shahar degan masalani jinoyatni oldim olsa bo'ladi-ku Toshkentda. Axborot texnologiya bor, nazorat bor. Uchastkovoy bilmagan jinoyat bo'lishi mumkinmi? Menga shu Toshkentda jinoyat jilovlandi degan gap kerak-da, jinoyat jilovlandi. Katta rahmat. G'an aka, marhamat. G'an aka, bizni eshitasizmi? Marhamat. Marhamat, g'an aka, so'z sizga. Xabaringiz bor, 23 aprel 2021 yil kuni. Sanasida davlatimiz rahbari muhtaram prezidentimiz bizani parvoz mahallamizga tashrif buyurdilar. Bu tashrif mabonida bevosita davlat rahbarini o'zlari shu mahalla idorasida ishlovchi vakillari bilan shaxsan o'zlari suhbat o'tkazdilar va ular aytdilarki, suhbatni boshlanishidanoq bu rasmiy mana qilingan masala bilan bir muloqot qilib, qani hozir mahallada amalga oshirilayotgan ishlar va bu jarayonlarning qanday ketishi to'g'risida o'zingizlarni shaxsan o'zingizlardan fikrlaringizni olib, bu ishlarni qanday amalga oshiryapsizlar degan savolni berdilar. Suhbat jarayonida men mahallamizda boshlangan umumiy mahallani infrastrukturasi to'g'risida ishlarni qanday tashkillanganligi masalasi bo'yicha o'z fikrlarimni bildirdim. Endi davlatimiz rahbari bu olib borilayotgan ishlardan hamma ma'lumotlarni berilgandan so'ng o'zlari bu ishlar qilingan ishlaringiz juda ham yaxshi, bularni yo'lga qo'yganingiz ham yaxshi. Aholilarni ham 12 mingdan ortiq aholilar bor. Mahallalarda olib borilayotgan ish tizimini yo'lga qo'yganingiz shundoq ham ko'rinib turibdi. Lekin yana men davlat rahbari sifatida sizlarga yana qanday imkoniyatlar qilib bersam, bizani respublikamiz mahallalarida bu ishlarimizni keng ko'lamda bu el manfaati uchun xizmat qiladigan qanday yana bir qonun chiqarib beraymi, qaror chiqarib beraymi degan masalani o'rtaga tashladilar. Mahallamizni biza o'z navbatida davlat rahbariga bu o'zlari tomonidan
bizaga berayotgan turli xil mana hozirgi vaqtda ishlab chiqilgan normativ huquqiy hujjatlarning borligini bularni faqat amalga tatbiq qilishimiz to'g'risidagini o'zimizni fikrimizni berdik. Bu avvalo har bir mahallaga masalan tuman hokimiyati bilan kelishgan holda endi bizga o'sha suhbat jarayonimizda mana shu har bir mahallaga 2 milliarddan pul mablag'i ajratilish masalasi o'sha suhbat jarayonida bizda o'sha kuni o'zida paydo bo'lgan edi. Ramaka, o'zi vaqt ichida ko'rdinglar mahallabay tizimida biz ham ko'ryapmiz. Butkul o'zgarib ketdi-da mahallangiz. Men bundan bir yil oldin borgandim, esingizda bo'lsa yong'ir yog'ib turganda hozir borib tanib ham bo'lmadi. Chunki o'zingiz kelganingizda ham o'zingiz bilan birgalikda yurgan vaqtimizda ham ko'chalar loy, haligi cho'nqur joylar edi. Mana hozir o'zingiz kelib o'zingiz ham ko'rdingiz. Mana matbuotda ham bu to'g'risida yoritilyapti. Bu qilingan ishlarning hammasi jarayoni bu mahallada ish tizimini to'g'ri yo'lga qo'yish. Bu bilan men o'zimizni mahallada men o'zim rais sifatida shunday ishlayapman degan emas. Bu mahalliy hokimiyat organlari bilan birgalikda tuman hokimiyati bilan birgalikda mahallaga biriktirilgan vazirliklar bilan birgalikda olib borayotgan ishlarning samarasi deb bilardi. Juda to'g'ri aytibsiz. Tizimini nazariy jihatdan bizga agar asoslaydigan bo'lsak, bu pastga tushib muammoni hal qilib odamlarni rozi qilish degan edi. Mana haqiqatan rahbarlar hamma pastga tushdi, yurdi. Hamma narsa oldin qanaqa esingizda bo'lsa mahalla raisiga kelardi. Chiroq o'chib qolsa ham, nima chiroq o'chib qoldi, xuddi mahalla raisi uni to'g'rilab bera oladigandek. Asfalt bo'lmagan bo'lsa, aholini kayfiyatini ham haligi buzilganini ham mahalla raisi olardi o'ziga. Hamma narsa, bog'chada joy yetishmasa, maktab ta'mirlanmagan bo'lsa, hammasi kelib topshiruv mahalla raisiga tushardi. Mana mahallabay tizimining haqiqiy ko'rinishi sizning mahallangizda namoyon bo'ldi. Mahalla raislari o'zini avvalo qilayotgan ishini mohiyatini to'g'ri tushunib olish kerak deb tushunamanda. Masalan, aholi bilan o'rtada olib borilayotgan muloqotlarda bu muloqotlarni jarayoni nimalarga olib keladi, natijasi, samarasi nima bilan tugaydi? Masalan, buni to'g'ri tushuntira bilish kerak. Mana bizani keyingi vaqtda davlat rahbarimiz bilan juda ham kuyunib gapirganlarida jon bor, chunki bizada odob axloq normalariga keyingi vaqtda umuman e'tibor qilish juda ham susayib ketdi-da. Ilgari o'zbekona haligi sharm hayo ibo degan narsa yo'q. Mana mahallalarda olib borilayotgan ishlar, bu ish jarayonlari yaxshi, buni qildi, mana chiroyli qildi, boshqasi qildi. Buni nafaqat saqlab, buni asrab kelgusi yoshlarga, avlodlarga yetkazib berishimiz kerak. Bularni buni uchun eng avvalo shu aholini ma'naviy ongi saviyasini oshirishiga juda ham jiddiy e'tibor qaratishimiz kerak. Chunki bu yaxshi narsalardan foydalanish uchun buni o'ziga yarasha talablari bor. Bunga qarab turish kerak, e'tibor qilish kerak. Shu gullar bo'lsa yo shu daraxt chamanzor bo'lsa yo daraxtzor bo'ladigan bo'lsa, shularni o'z vaqtida sug'orib, qarab parvarishlarga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Chunki davlat rahbarimiz ham bunga jiddiy qaratdi. Chunki keyingi vaqtda joylarda hamma joyda haligi daraxtlarni kes degan narsalar bo'ldi, lekin bu daraxtlarni ekish, ko'chat manzarali narsalarga e'tibordan pastda qolib ketganligi uchun davlat rahbarimiz o'zlari ham qat'iy ko'rsatmalar berib, buni Mambetga ko'proq ko'chatinglar ekib, Mambetni chamanzor qilinglar. Mana daraxtlar vaqti kelganda eskirishi vaqti kelib eskiryapti. Bularni yosh nihollarni undirib olganimiz ham yana 3-4 yil kamida kerak bo'ladi degan masalalarga e'tibor qaratiladi. Katta rahmat. Biz siz bilan ko'p gaplashmoqchi bo'lamiz, lekin vaqtimizda efirimizda qisqa. Hozir hamma mahallalarga topshiruv bo'ladi. Tuman hokimi o'rinbosarlari bosh Parvoz mahallasiga albatta borib, ko'rib o'zingizlarni balki undan ham zo'r bo'lishi mumkin sizlarda. Harakat qiling. Mana bular boshlab berdilar va bular noldan boshlaganlar va qiyin bo'lgan. Lekin mana shu xatolar ham kamchiliklar bo'ldi, lekin zo'r chiqdi. Shularda mahalla raisidan qanaqadan so'rab olsanglar, demak, qanday ish qilsakki buni sifatli, tez va odamlar uchun qulay bo'ladigan. Hozir qanaqani yana bir gaplari juda to'g'ri, ma'qul. Bu narsa bo'ladi. Juda tez orada bo'ladi. Prezidentimiz aytdimi? Albatta bo'ladi. Lekin ertaga buni saqlab qolish kimning qo'lida? O'zimizning qo'limizda.
bu 5 yıldan keyin, 10 yıldan keyin yana kelib qilib ketishadi yoki keyingi yil qilib ketishadi emas. Shuni hozir mahalla raislari nazorat qilib, kapital qilib qo'yish kerak edi. Keyin kechirasizlar, ijtimoiy shartnoma bo'lishi kerak odamlar bilan. Mana senga qilib berdik. Mana mahallamizga bo'ldi. Endi bu yog'ini saqlash bizadan. Ha, u bo'lib ketgandan keyin tekinga bo'ldi, bizani pulimizga ketma. Hammasi barcha davlat puli ketyapti bu narsaga. Shunda yuragimizni ochib, shu narsani keyin saqlab turishimiz kerak. Bu qanaqa juda to'g'ri masalani ko'tardingiz. Shundan kelib chiqib biz demak tuman mahallalariga tushirib yubordik yangi loyihamizni. Mahalla obodligi degan loyihamiz bor edi, esingizda bo'lsa. Hozir mahalla obodligi 2 degan loyihani amalga oshirdik. Biz ham namuna ko'rsataylik. To'g'ri, hozir mahalla bo'ladi, yangi mahalla qurilyapti. Biz hozir shahar hokimining qarori chiqadi, yangi 51 ta mahalla qurish bo'yicha byudjetdan mablag' ajratilyapti, ortib qolingan mablag'lar hisobidan. U hozir tadbirkorga berib, o'rniga yer ber, boshqa narsalar yo'q. Byudjet hisobidan qurib, mahallaga topshiriladi. Endi sizlar ham 524 ta mahalla bo'lsa, yaxshimi, yomonmi, mahalla idorasi bor, qattadir kichkina, bir necha kvadrat metr, qattadir katta, shuni ichini va atrofini chiroyli qilib qo'yinglar. Mana mahalla obodligi 2 degan loyihani ham aynan mahalla idorasi va mahallaga balansida turgan hududlarni obodonlashtirish. O'tgan gal biz bejizgina Sergey tumani madadkor mahallasini misolini keltirganimiz yo'q. Mana shu ekinlarni ekib qo'ygan. Men yuradaman, hammani majburlab etelik qishloq xo'jalik mahsulotlarini ekiladi. Qaysidir joyda bu narsa balki to'g'ri emas. Unda hech bo'lmasa gul ekib qo'yish kerak. Shu joylarni demak qazib qo'yish kerakmi, qayerini to'g'rilab, tekislab qo'yish kerakmi? Chiroyli bo'lish kerak. Mahalla bu odamlarni, shu aholini uyi. Bu mahalla raisini ham emas, meni ham uyim emas. Bu mahalla aholisining uyi. Uyiga kirganda shinamgina joyga kirish kerak. Ba'zi bir joylarda kichkinagina joy, lekin kirsangiz odam maza qiladi, huzur qiladi. Ba'zi bir joylarga kirsangiz, yapa-yangi idorada payzi yo'q. Baraka topdi. Bu to'rtta bannerni osib qo'ygan degani bu bo'ldi degani emas. Mana majburlashib shuni osib qo'y deydingiz-da. Uni ham o'zini tartib qoidasi bor. Qayergadir gul qo'yish kerak, tashqariga gullar ekib qo'yish kerak. Har xil vaziyatlar bo'ladi. Gul ekilolmaydigan joy bo'ladigan bo'lsa, hech bo'lmasa tuyada 2-3 ta gul qo'yib qo'yinglar. Mahalla o'ziga jozibasini tortadigan bo'lsa, ertaga podyezdlarga ham kiradi bu joziba, ko'chalarga ham kiradi, odamlar keyin olib uyini oxlashni boshlaydi, axlatni tashlashni kamaytirishadi. Hammasi bir-biriga bog'langan bu voqealar. Shuning uchun mahalla obodligi 2 loyihasini aminman ko'rgansizlar, buni albatta amalga oshirishlar kerak. Bu hozir g'anakami gaplarga yana qo'shimcha ravishda. Xo'p, rahmat. Darvoqa bizga Telegram kanalimizda ham xabarlar kelyapti. Toshkent shahar Olmazor tumani shifokorlar shaharchasi 4500 aholi yashaydi. Qaysi Jidali mahallasi ekan. Tayyor turgan avtoturargohni buzib kottejlarga berishdi. Aholi avtomobillarini qo'yish joyi yo'q. Juda jiddiy dorzar masalani ko'tarishdi. Mahalla raisi, sektor rahbarlari, yetkizinglar bu narsani. U avtomobillar bundan keyin kamaymaydi. Avtomobillar endi ko'payib boraveradi. Ertaga podyezdni tagiga qo'yadigan qilib qo'ymaylik. Hozir biz go'yoki yaxshilik qilyapmiz, lekin ertaga bu muammoni qanday qilib yetishi o'zimiz mana shahar markazida, ayniqsa Mirobod, Yakkasaroydagi juda yaxshi bilishadi. Juda katta muammo, avtomobil qo'yadigan joy qolmadi. Podyezdlarni oldiga qo'yib ketishyapti. Odamlarga noqulayliklar yaratishyapti. Bu endi Jidali mahallasi betonkaga yaqinroq joy. Agar u yerda ham bu muammo paydo bo'layotgan bo'lsa, demak, boshqa mahallalar ham ahamiyat beringlar. Assalomu alaykum. Qarorlar ko'p chiqarilyapti, ammo ularning ijrosi yo'q. Endi hammasi ham ijrosi yo'q, lekin ijrosini men o'ylaymanki, sifati biz joylarda, ayniqsa mahalla tizimi bo'yicha ancha ustunligini ham tan olishimiz kerak. Endi hammasi ham emas. Qaysidir qaror ijrolar bo'ladi, qaysidir bayonlar yaxshi ijro bo'ladi, lekin qaysidirlar mutlaqo. Biz bu shuncha tizim yaratganmiz, mana shu bajarilishi, topshiriqlarni bajarilishi qanday ketayotganligi to'g'risida ham tahlil olib boramiz. Bu masalani ko'targaningiz uchun rahmat. Bu yerda qaror 820-chi sonli qarorlarni ko'rsatishgan ekan. Rahmat va so'roqlar berishibdi. Marhamat, bizga yozinglar. Yozinglar, o'qiymiz. Hech narsani bekitmaymiz, harakat qilamiz sizlar bilan ham nafas bo'lishga. Demak, ikkinchi masalamizga o'tamiz. Hurmatli do'stlar, hurmatli prezidentimizning farmonlari va qarorlari chiqdi 9-may xotira va qadrlash kuni g'alabamizning 76 yilligini nishonlash bo'yicha. Bu bo'yicha hozir video selektor ham o'tkazilmoqda. Olingan topshiriqlar bo'yicha, tadbirlar bo'yicha
ma'lumot uchun shaharda ham ishchi guruh tuzilgan. Ushbu ishchi guruhni ya'ni 9-may bayramini Toshkent shahrida tashkil etish va o'tkazish bo'yicha ushbu ishchi guruh rahbari men o'zimman. Shuning uchun bu yo'nalishda amalga oshirayotgan ishlarni juda yaxshi bilaman va buni doim nazoratga olaman va sizlardan ham shuni talab etaman. Sababi bu buyuk ish. Afsuski faxriylarimiz, urush qatnashchilari va ularga tenglashtirilganlar yil emas, hafta sayin kamayib borishmoqda. Ular ham g'animat bo'lib qolishdi. Mana sizlarga ba'zi bir raqamlar hozir urush qatnashchilari va ularga tenglashtirilganlar Toshkent shahrida atigi 105 nafar inson qolgan. 105 nafar. Ulug' vatan urushi ishtirokchilari esa 63 ta odam. Lekin afsuski 62 ta qoldi. Kecha bir yana faxriyimiz Yunusota olamdan o'tdilar, joylari jannatda bo'lsin. Leningrad qamalda bo'lganlar 18 ta, konslagerlarda bo'lganlar 16 ta hamda fashistan gettolarida ham shu azobni ko'rgan 8 ta odam turibdi. Bular hammasi u urush qatnashchilariga tenglashtirilgan. Sizlardan bu nafaqat iltimos, bu talab ularni doimiy nazoratda bilaman. Nazoratda ular boyib qarab turishibdi. Hurmatli prezidentimizdan qarorlariga asosan ularga doimiy moddiy yordam berilyapti. Mana yaqin kunlarda 12 milliondan mablag' olib kirib beriladi. Bu hammasi yaxshi. Shu bilan bir qatorda mehr degan gap bor. Shularni ham ulash esdan chiqmasin. Ayniqsa mana anakam hozir aytdilar, yoshlar to'g'risida yoshlarga bu bir o'rnak bo'ladi. Esdan chiqib qolmasin bizni ota-bobolarimiz kim bo'lganligi. Juda ham raqamlar odamlarni xafa qildiradi. Bu oddiy raqamlar emas. Mana bundan tashqari bizda urush front ortida mehnat qilganlar bor. Shu zavodda ishlagan urush paytlarida ularni ham soni atigi 961 ta odam qolgan ekan. Bundan bir necha yil oldin minglab odamlar edi. Afsuski yoshi ulug', mana eng yoshi 95 ga kirdi. Urush qatnashdi. Bu yilning o'zida nasib qilsa 4 ta odam 100 yoshdan oshganligini nishonlaymiz. Iltimos sizlardan shu narsalarga ahamiyat beringlar. Juda katta nuroniylarimiz, mahalla raisining keksalar bo'yicha o'rinbosarlar amalga oshirishyapti. Bejizgina biz bugun Nig'matilla dodamizni chaqirganimiz yo'q. Olmazor tumani Nihol mahalla raisining keksalar masalalari bo'yicha o'rinbosari Nig'matilla aka, assalomu alaykum, eshityapsizmi bizni? Assalomu alaykum. Avvalambor kirib kelayotgan bayramingiz muborak bo'lsin. Sog'-salomat yuringlar. Sizni timsolingizda hamma nuroniylarimizdan qutlaymiz, baraka toping deymiz. Sizlarni duoyinglar bilan mana ishlab yuribmiz. Xudoga shukr, yomon bo'layotgani yo'q. Marhamat, o'zingizni gaplaringiz bo'ladigan bo'lsa, biz minnatdor bo'lardik. Sizni juda huzur bilan eshitgan bo'lardik. Marhamat. Marhamat, marhamat. Muhtaram prezidentimizni farmonlari, qarorlari chiqqandan keyin, axborot vositalarida e'lon qilingandan keyin shu farmon va qarorni mazmun mohiyati Nihol mahalla fuqarolar, nuroniylar, hol nuroniylar yig'ilishida muhokama qilindi. Ularning mazmun mohiyati muhokama qilinib, qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni dastlablashdi. Maslahat ishidan oldin biz tuman nuroniylar kengashi bilan maslahatlashdik, ularning tavsiyalarini ham inobatga oldik. Shunga ko'ra biz mahallamizda 5-6 may kunlari qabristonni obod qilishga bag'ishladik. Bayram oldi, xotira qadrlash kunidan oldin qabristonni obod qilish, unga keksalar bilan birga yoshlarni jalb qilishni e'tiborli deb bildik. Ikkinchi masala 8-may kuni front ortida ortdagi faxriylarni ziyorat qilishga bag'ishladik. Bizning mahallamizda 28 kishidan iborat ekan. Shu 28 kishini xonadoniga kirib, ularni ziyorat qilib, ularni bayram bilan tabriklashni rejalashtirdik. 9-may kuni ham ikkita katta bir tadbirni rejalashtirdik. Bulardan biri 9-may kuni soat 9:00 da keksalar bilan birga yoshlar jalb qilgan holda avtobus tashkil qilib, G'alaba bog'ini ekskursiya qilishga bag'ishladik. Shu kuni tushda ziyoratdan keyin mahalla idorasida 70 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan
paralarını cevap eden halde mahalle reisi kubugu ucun şahmat boyunca müsabaka teşkil ettik. Hazır biz şu resimlerini icraleştirip duruyoruz. Bundan teşkil yana biz yaşı bulamız zıttıvanımızda 8'de uçuk kardeşleri hazır ettiğinde hayal. Biz onlarını ziyaret edişi, uçuyla Türkiye'nin gördüğü mahallelerine bağlanıp onlarını ziyaret edişini rejeleştirdik. İmkan bulsa, yine 68'de front ortada hizmet bulgeler hayal. Onlarının bir ziyaret ediş niyetlerimiz var. Rahmat. Katta rahmat sizga amalga oshayotgan ishlaringiz bo'yicha. Hozir qabriston to'g'risida gapirdingiz. Haqiqatdan bu xotira, bu qadrlash, qadrlimiz hayot bo'lganlarni xotira qilamiz, o'tganlarni paytdan foydalanib olib, nafaqat shu urushda qatnashgan, front ortida qatnashganlar bizning oramizdan o'tgan bo'lsa, ularning qabrlarini ziyorat qilish, shu bilan bir qatorda yaqinlarimizning qabrlarini ziyorat qiladigan bo'lsak, yana savob ustiga savob bo'lardi. Paytdan foydalanib Nomatli aka sizni tabriklaymiz. Siz ko'rik tanlovida respublika bo'yicha mana shu yo'nalish, o'zingiz yo'nalishingiz bo'yicha g'olib bo'lgansiz. Bizi shahrimizni, yuzimizni yorug' qilib bergansiz. Paytdan foydalanib sizga, sizni tabriklab, sizga qilayotgan mehnatingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Katta rahmat. Duo qilinglar, sizga o'xshab yuraylik. Sizga ham rahmat, e'tiboringiz uchun hurmat aka. Salomat. Mana Nomatli aka ning gaplarini iltimos, hamma o'ziga dastur qilib olsin. Hatto mana shu qabristonlardan boshlab front orti qatnashchilari, agar urush qatnashi, hozir bizda tahlil qilib chiqdik. 524 ta mahalladan atigi 57 ta mahallamizda urush qatnashchilari bor ekan. Atigi 57 ta qolganlarda 450 ga yaqin mahallada yo'q. Bular ham lekin yo'q degani bayramni o'tkazish emas. Balki qo'shni mahallada bo'ladigan bo'lsa, ziyorat qilib kelinglar. Savobi tegadi hammam. Aytayapmiz-ku, bular juda g'animat bo'lib qolishdi. Yoshlari ham ulug' bo'lib qolishdi. Savob ketida savob qolardi va ayniqsa shu paytda yoshlarni ham jalb qilaylik, o'rganishsin, bilishsin, eslashsin. Katta rahmat. Hozir biz har doimgidek qisqa muddatda reklamaga chiqamiz va yana qaytib davom ettiramiz. Davom etishdan oldin Telegram kanaliga xabarlarni yetkazib qo'yaylik. Sergeli tumani Qumariq mahallasidan yozishyapti. Katta zavodimiz oldi. Bor mahallamizda katta yuk mashinalari kirib kelmoqda. Buni tartibga solish bo'yicha ishlash kerak, hurmatli Sergeli rahbarlari. Salom, shahar hokimi o'rinbosari, biz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan ekanlar. Mahalla bo'yicha muammolar, avvalambor katta rahmat. Ibrohim yozibdilar. Boymurodov Ibrohim. Katta rahmat yozganingizga. Albatta biz viloyati mutasaddilariga hamkasabalarga yuboramiz, lekin sizning masalangizni biz to'g'ridan to'g'ri hal qila olmagan shu uzr so'raymiz, chunki endi bizning vakolatimiz Toshkent shahri bilan cheklanadi. Lekin aytgandek yuboramiz, yozganingiz uchun ham katta rahmat. Assalomu alaykum, Shahantovur tumanida asfalt qilishyapti. Ko'chalarning ichini ham kim nazoratga olmayapti, sifatsiz qilishmoqda. Ko'kcha mahallasi 2-chi Oqsoy ko'chasida. Kimdir nazoratga olsin. Ko'kcha mahallasi raislari ko'rib turgan bo'lsalar, 2-chi Oqsoy mahallasi. Agar sifatsiz bo'layotgan bo'lsa, bizga kerak emas. Hurmatli mahalla raislari, bejizga oldingi ko'rsatuvlarda ham hozir aytayotganim yo'q. Urra-urrada qilmaylik, nazoratga olaylik, u sifatli bo'lsin. Kamida shu asfalt 10 yil, 15 yil turishi kerak. Juda yaxshi yozishibdi. Haqiqatan biz bu masalaga katta e'tibor bermagandik. Tak, yana Jidali mahallasidan bizga yozishibdi. Hamda boshqa mahallalardan asta-sekinlik bilan kelishyapti. Assalomu alaykum, mahalla parvoz juda chiroyli qilib yaratilgan. Yaqinda muhtaram prezidentimiz tomonidan pul ajratish umid qilamizki, ular bizning mahallamizda oldinroq keladilar. Hurmat bilan, albatta, albatta. Biz ham mana shu ajratilgan mablag'lar tez orada va hozir mahalla raislarimiz bosh sifatli va to'g'ri halol ishlatiladigan bo'lsa, ertaga mahalla ahli bundan xursand bo'ladi, bizga ham yuzimiz yorug' bo'ladi. Xo'p, hurmatli do'stlar, yana kelayotgan xabarlar bo'yicha sizlarni tanishtirib o'tamiz. Keling, keyingi masalaga o'taylik. Karantin qoidalari 18 apreldan boshlab kuchaytirilgandan keyin shunday bir demak, joylarda topshiruv bo'lindiki, agar maktab va o'quv muassasalarida holat yuzaga keladigan bo'lsa, kasallik bu onlayn tizimga shu maktablarni yoki o'quv yurtlarini o'tkazish masalasi bo'yicha ommaviy axborot vositalarida ko'rasizlar. Qaysi biri onlaynga
masofaviy o'tadigan bo'lsa, shu zahoti yo'q, mutasaddilar demak xabarni berishyapti va harakat qilishyapti mana shu onlayn tizimni yuqori saviyada o'tkazishi. Men hozir mahalla raislaridan so'z berishdan oldin Difuzaxonga mahalla raislariga murojaat qilmoqchi edim. Onlayn tizimiga o'tdi degani bolalar uyida o'tirib dars qilishadi degani. Endi bolalarni bilasizlar, hozir bahor, sho'xlik, yugurib chiqishadi ko'chaga. Futbol o'ynashga harakat qilishadi. Bolalar maydonchalarda yaxshi bo'lsa, shu yerda o'ynashga harakat qilishadi. Shuning uchun kunni, ayniqsa kunni birinchi yarmida hamma mahallani tizimida ishlaydiganlar, ko'cha boshi, damkomlardan iltimos qilamiz. Shuni nazoratga olinglar. Agar maktab yoshidagi bolalar kunni birinchi yarmida ko'chada bo'ladigan bo'lsa, shu zahotiy uyga olib kirishga harakat qilinglar. Darsini qilishsin. Chunki ota-onalar ba'zi birlari ishga ketgan bo'ladi. Nazorat qilish qiyin bo'ladi. Telefonda so'rasa, dars qo'yaman deydi. Endi bola-da, bola bolaligini qiladi. Ularni xafa qilmaylik, lekin to'g'ri tushuntirib, ichkariga olib kirib, darsini bizning yordamimiz mahalla xalq ta'limi tizimiga shu bo'ladi. Va yana qanday yordamda keladigan bo'lsak, hozir Dilfuza Dilshodni Islomoddan iltimos qilamiz. Xalq ta'limi Toshkent shahar bosh boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosarlaridan Dilfuzaxon, assalomu alaykum, eshitayapsizmi? Men sizni ko'ryapman. Assalomu alaykum. To'g'ri, haqiqatdan Furqat aka, mana 18-apreldan boshlab Toshkent shahridagi umumiy ta'lim maktablari shu kasallik darajasiga ko'ra o'qishlar onlayn tartibda o'tkazilmoqda. Haqiqatdan to'g'ri aytdingiz, o'tgan yilgidan bu yil ancha farq qiladi. Sababi o'tgan yil karantin munosabati bilan ota-onalarimiz ham agar uyda o'tirishgan bo'lsa, bu safar ota-onalarimiz ko'pchiligi ishda, farzandlarimiz bo'lsa uyda ta'lim olishmoqda. Aynan bugun kunda Toshkent shahrida 316 ta'lim muassasalari, ya'ni umumiy ta'lim maktablari faoliyat yuritsa, shulardan bugun kungacha 112-tasi bugungi kun holatiga to'liq yopildi. Ya'ni o'quvchilarimiz onlayn tartibda o'qishga o'tkazildi. Va qisman 8-ta maktablarimizda o'sha kasallikni soniga qarab ayrim sinflari yopilgan va bu yerda maktabimizdagi ayrim sinf o'quvchilari onlayn tartibda ta'limni davom ettirishmoqda. Aynan onlayn tartibda ta'lim olishda o'quvchilarimizni o'tgan yilda tajribamiz bor. Ya'ni o'sha 6 oy davomida o'quvchilarimizni onlayn tartibda ta'lim olishlarini tashkil etdik. Bu bo'yicha o'sha O'zbekiston televideniyasi bilan hamkorlikda kanallarda boshlang'ich sinflarimiz uchun, rus sinflarimiz uchun, o'zbek sinflarimiz uchun alohida o'sha o'quv rejalari asosida darslar davom etmoqda. Men o'ylaymanki, biz bu yil 25-paygacha bo'ladigan darslarimizni barchasini to'liq efirlarga yozib olganmiz. Darslar hammasi reja asosida davom ettiriladi. Aynan ham shaharlarimizdan, ota-onalarimizdan yordam bo'ladi. Ya'ni shu farzandlarimizni darslarga qatnashishlari, ya'ni onlayn tartibda ishtirok etishlari hamda o'sha ko'chada, mahallada yurganlarida ham bilamiz, voyaga yetmagan bolalar, hammasi o'quvchilar turli xil noxush holatlarni oldini olish bo'yicha mahallamizni raislari hamda mahalla faollari umuman atrofdagi jamoatchilik kengashi ularni uyda ta'lim olishlariga yordam berishlari hamda o'sha maktabda agar biz 6-7 soatlarga ham ta'lim berish bilan birgalikda tarbiya berish masalalarini ham olib borgan bo'lsak, bu borada bugun mahallalardan yordam so'ragan bo'lardik. Ya'ni har bir hududdagi o'quvchilarimizni tarbiyasiga e'tibor qaratish hamda darslarni o'z vaqtida bajarib, o'sha chorak baholarini imtihonlarga tayyorgarlik ko'rish masalalarida yordam bo'ladi, kerak bo'ladi. Aynan karantin munosabati bilan hammamizga ma'lum, o'qishlar o'sha onlayn tartibga. Hozirgina texnik nosozlik. Dilfuzaxon hozir yana efirga qaytib keladilar. Agar qayta yana mana keldi. Asar o'quvchilarimiz davolanishga hamda o'sha uy sharoitida ta'lim olishmoqda. Kechadan boshlab respublikamiz bo'yicha o'qituvchilarimizni ham o'sha kasallikka qarshi vaksinalar bilan ta'minlanish choralari ham boshlandi. Kechani o'zida 281 nafar pedagog o'qituvchi bu ishni davom etadi va kundalik shahrimizdagi o'quvchilarni himoyalash, ulardagi kasallikni oldini olish maqsadida shu vaksinani emlashlarni olib boramiz. Aynan birinchi kunda kasallikka moyillik bor. Texnikamiz ozgina pand beryapti. Dilfuzaxon rahm hamda shkoptroq nafaqadagi o'qituvchilarimizni emlashlarini tashkil etmoqdamiz.
Rahmat. O zaman afsus ki azgina orada uzilishlar bo'lib kelyapti. Ba'zi so'zlaringiz balki teletomoshabinlarimizga yetib bormagan bo'lsa ham, hozir Dilfuza Dilshodovna demak vaksinatsiya masalasida gapirdi. Aynan birinchi navbatda shu tibbiyot xodimlariga va o'qituvchilarga, haqiqatan ustozlarga birinchi bo'lish kerak, farzandlarimizga tarbiya berishadi. Omad tilaymiz, katta rahmat, hamma sog'-salomat bo'lsin. Shu bilan bir qatorda hozir Dilfuza Dilshodovna aytgandek, biz ko'chada ko'rib qolsak aytamiz. İltimos bo'lardi. Demek maktab direktorlariga ham agar topshiriq beradigan bo'lsanglar, qaysidir o'li ko'rib turishadi-ku, qaysidir o'quvchi demak darsga onlayn darsda qatnashmayotgan bo'lsa, shular bo'yicha ham bir mahallalar bilan birgalashib ishlaydigan bo'lsak, chunki ko'chaga chiqmasligi mumkin, lekin shu bilan bir qatorda uyda o'tirib boshqa kanallarni ham ko'rib o'tirishi mumkin, musiqa eshitib o'tirishi mumkin. Biz qarshiligimiz yo'q, faqat qo'llab-quvvatlaymiz. Lekin darsdan keyingi paytda agar shunday qanaqadir bir o'zaro kommunikatsiyani ham yana yo'lga qo'yadigan bo'lsak, o'zi ozgina qoldi, 4 hafta vaqt qoldi. Shunaqa qilsak bo'ladimi, Dilfuzaxon? Dilfuzaxon. Albatta. Rahmat. Yo'q. Maktab direktorlari, tuman xalq ta'limi Tushunarli. Ishchi paytda gaplashib olamiz va yana bir narsa, hozir bahs-munozara qilmaymiz, hali fikrlashmaymiz, lekin bir o'ylab ko'ring, o'tgan yili biz siz bilan hamkorlikda demak bitiruv va oxirgi qo'ng'iroq tadbirlarini o'tkazgandik. Ba'zi bir maktablar agar shu qonun-qoida amalga oshiriladigan bo'lsa, balki ular ham onlayn tarzda bo'lib qoladi. Bir o'ylashimiz kerak ekan hozirdan. Bolalarning bayramini qanday qilib o'tkazishimizdan. Agar offline bo'ladigan bo'lsa, nur ustiga alo nur, lekin uyda bo'lib qoladigan bo'lsa, ularni ham tabriklash esimizdan chiqmasin. Aynan bu yerda mahallaning ham roli katta ekanligini hech unutmasliklarini iltimos qilardim. Rahmat. Rahmat sizga. Rahmat, katta rahmat. Xo'p, bu yerda Jidali mahallasi bo'yicha yana yozishibdi. Javob beradigan mart bormi? Biz javob berdik-ku. Biz Jidali mahallasida shu avtoturargoh futbol maydonchasini o'rniga kottejdagi berib yuborildi. Hozir mana tuman hokimining o'rinbosari To'lqin akadan iltimos qilamiz, yozib oladilar va tuman hokimiga yetkaziladi, sektor rahbarlari albatta shug'ullanadi bu narsa. Javob beradigan mart bormi? Endi o'zimni mart demayman, lekin javob berishga harakat qildim. Yoki faqat ura-uramı? Yo'q, hali ko'rsatuv davomida biror marta ura-ura deganimiz yo'q. Biz harakat qilamiz masalalarni hal qilishga. Mana kimdir shu gapimizdan keyin qarsak chaladigan bir smaylikni ham yuborgan ekanlar. Assalomu alaykum, men Olmazor tumani Dadabayev 67 uyda yashayman. Ariza berdim dedilar. Bir martalik davlat boji to'ladim. Shu kungacha hal bo'lmadi. Faqat bitta javob arizangiz hokim stolida ekan. Yaqinda 2 yil bo'ladi. Bunaqasi hozir ko'ramiz. Bu narsa bo'yicha yana Olmazor tumani ekan. Endi 2 yil bizada turmaydi. Bizada agar bir kun qolib ketadigan bo'lsa ham maxsus programma bor. Shu zahoti yugur-yugur boshlanadi. Lekin agar shunday sharoit yuzaga kelgan bo'lsa uzr so'raymiz. Albatta bu masala bo'yicha shug'ullanamiz. Assalomu alaykum. Uzr bezovta qildim debdilar. Mahallada birinchi guruh nogironlariga nima yordamlar bor? Men 2-chi guruh nogironiman, lekin mahallada menga hech qanday yordam yo'q. Qaysi mahalla? Mana yozdilar. Uchtepa tumani Taqachi mahallasi. Agar o'zi familiya, ismi, sharifingizni ham, manzilingizni ham yozib yuborsangiz, biz minnatdor bo'lardik. Men hozir Zamira hamda Maktuba ko'rib turishibdi bular. Uchtepa tumani Taqachi mahallasi. Iltimos, ahamiyat beringlar, mahalla raisi bilan topib, qanday yordam berish masalasi bo'yicha gaplashib olinglar. Biz birlashgan mahallasidan ekanlar. 3-tor ko'chasida mahallamizga qachon asfalt keladi? Hozir aytganimizdek, reja tuziladi. Shu reja bo'yicha mahalla raislari ham yelga yetkazishadi, qachon, qayerda, qancha asfalt yotqizilishi va boshqa masalalarni. Xo'p, rahmat. Keyingi masalaga ruxsat bersangiz o'tamiz. Keyingi masalamiz esa biz favqulodda vaziyatlar boshqarmasi Toshkent shahar bo'lim bilan juda hamkorlikda ko'p ishlar amalga oshiramiz. Hozir bir-biriga bog'lanib kelgan ishlar sababi mana asfalt to'g'risida gapirdinglar, aynan favqulodda vaziyatlar vazirligi va uni hududiy boshqarmalari tomonidan obod mahallani obodalashtirish bo'yicha bular birinchilar qatorida boshlagan va birinchilar qatorida ishlari yurgan hamda keng ko'lamli ishlarni amalga oshirayotgan aynan shu demak tizim bo'ladi. Men Anvar akadan bizni hamkasbimiz matbuot xizmati rahbaridan iltimos qilardik. Aynan shu favqulodda vaziyatlar vazirligi mahalla bilan o'zaro hamkorligi bu nafaqat obod mahalla, balki juda ko'p masalalar shu toshqinlar bo'ladi, afsuski boshqa noxush hodisalar bo'ladi. Aynan shularni bartaraf etishda mahalla bilan qilinayotgan ishlar va
nima iltimoslar bor, joiz bo'lsa nima topshiriqlar bor, chunki sizlarning gapingizni biz tez orada bajarishimiz kerak. Bu hayot odamlarning hayotini xavfsizligi bilan bog'liq bo'ladi. Faqat sizga so'z berishni oldin iltimos qilardim. Kimdir hozir biz mikrofonni o'chirmagan va televizorni baland qilib qo'ygan ekan, xalaqit beryapti. Televizorni ovozini pasaytirib qo'ysanglar. Marhamat Anvar aka. Assalomu alaykum. Buqadagi haqiqatan ham mana shu keyingi yillarda umuman davlatimiz miqyosida mana shu obod mahalla, mahallabay ishlash tizimiga juda katta e'tiborlar qaratilmoqda. Chunki nima deydi, ma'naviyat, ma'rifat ostonadan boshlanadi degandek, bu davlatimizning ostonasi mahalladan. Shunday ekan, mana shu mahallalarimizda aholimizni bir qiynab kelayotgan masalalar, bir necha yillardan beri yechilmayotgan, ularni aytaylikki, mana shu tugun bo'lib kelayotgan muammolarini hal qilish bo'yicha hali yuqorida o'z aytib o'tganingizdek, favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimi, jumladan Toshkent shahar miqyosida oladigan bo'lsak, Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan qator tizimli ishlar amalga oshib kelinmoqda. Endi bunga biz juda ham ko'p misollar keltirishimiz mumkin. Agar mana shu mahallalarni obod qilish bilan bir qatorda mana shu mahallalar bay ishlash tizimi bilan ishlash davrida mana shu aholimiz o'rtasida turli yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlardan oldini olishga ham tayyorgarlik. Ularni aytaylikki, mana shu aytaylikki ma'naviy tarafdan o'zlarini bir aytaylikki mahallalarida, o'zlarini ko'chalarida, uylarida bir tushungan holatda bir tozalikka e'tibor qilishligi yoki turli aytaylik muammolarni yechimiga o'zlari ham doimiy ravishda bir e'tiborli bo'lishlarini biz talab qilib, ularga bir ko'mak berib, yordam berib kelishlarini amalga oshirmoqdamiz. Endi men umumiylashmasdan bir imkon qadar bir aniq bir nimalarga e'tibor qilishni xohlardim. Mana shu keyingi 2 oy ichida mana shu Toshkent shahridagi bir qancha tumanlarimizda, jumladan Bektemir tumanini oladigan bo'lsak, mana shu Bektemir tumanida ham mavjud 12 ta tuman bo'ladi, mahalla bo'ladigan bo'lsa, shundan 5 ta mahallamizda hozir bir qator ishlar amalga oshirildi. Bu ishlarki mana shu mavjud maktablarda, maktabgacha ta'lim muassasalaridagi ko'chalarda, trotuarlarda, anhorlar, latoklarimizdagi misol uchun o'zgarishlar, tozalash ishlari, yangi asfaltlarni yotqizish bilan bog'liq bo'lgan ishlar, mana shu qabristonlardagi bir ko'kalamzorlashtirish, yo'laklarni qayta ta'mirlash bilan bog'liq bo'lgan ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Shulardan bitta mahallani men misol keltirmoqchiman. Bu Chashma degan bizning mahallamiz bor. Bu yerda asosan lo'li millatiga mansub bo'lgan. Bektemir tumanida, Bektemir tumanida mashhur mahalla albatta bilamiz. Chashma mahallasi. Bu yerda o'sha mahallada avvalambor rahmat, juda namunali mahalla bo'lyapti. Aynan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan amalga oshirilyapti. O'zim borib ko'rdim, hayron bo'ldim. Juda ham haligi katta ishda bo'lyapti, savobli ishda bo'lyapti. Paytan foydam va o'z Chashma mahallasidagi aholisi juda bilamiz. Har doim bizda birinchilar qatorida bo'lgan, biron bitta jinoyat ham sodir bo'lmagan, hamma yo'nalishda bo'yicha juda katta ishlar bo'lgan, lekin shunday bo'lganki, shahar chetida ko'pchilik qaramay qo'yganda shu joylarga. Mana yaxshi qo'limizga yetdi, o'zim ko'rib juda xursand bo'lib keldim. Tabriklaymiz Chashma mahallasining aholisini va salomimizni yetkazib qo'yasizlar. Marhamat. Marhamat. Furqadagi 58 ta xonadonda mana shu barcha xonadon, barcha xonadonda biron-bir xonadon qolmadiki, agar shu xonadonga kirib, shu yerda bir qayta qurish yoki ta'mirlashlar amalga oshirilmagan bo'lsa. Shundan 26 ta xonadonda to'liq oshxonasi, hammomlari va boshqa kichik qurilish inshootlarini qaytadan qurib berdi. Devorlarini tortdi. Hamma xonadonda darvozalari yo'q, u yerda aytaylikki mana shu bolalar uchun qurilgan yangi o'yingohlar, yo'llarni qayta ta'mirlanganlar, latoklarni yotqizishimiz, suv quvurlarini qaytadan olib borib berib, ularni har bir xonadondan o'sha demak jumrak orqali suvlarni chiqish bilan bog'liq. Endi bu qilinayotgan ishlarni samarasi nimada? Samarasi shundaki, mana shu mahallani, mana shu xalqni, mana shu aytaylikki fuqarolarni o'zlari bugun o'zlari qo'liga aytaylikki ish qurolini olib biz bilan yonma-yon ularni dunyo qarashini o'zgarishi biz uchun bir aytaylik bir yutuq bo'ldi. Endi shu hozir mahallada ayollarni ish bilan ta'minlash maqsadida 20 ta ish o'rin sifatida sex hozir tashkillashtirilib, ularni ishga qabul qilish va demak oyiga 2 milliondan oylik maoshi berib, ularni ish bilan ta'minlash ishlarini ko'rish, ularni o'qitish ishlari. Yana bir yangilik bo'ldiki, bu yerda mana shu kutubxonani, bir kichik kutubxonani tashkil qilish
bilan bog'liq bo'layotgan vaziyat mana shu kutubxona ham demak ularni keyingi avlodlarda umuman hozirgi holatda demak adabiyotga qiziqishni, ularning ma'naviyatini, ma'rifatini oshirish bilan bog'liq bo'layotgan ishlar, demak, bu bizni hozir oldimizga qo'ygan asosiy ishlarimizdan bittasi. Rahmat. Hurmat aka. Bu rahmat. Biz agar favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida butun respublikamiz bo'ylab olib borilayotgan boshqa soha umuman o'zimizning yo'nalishimiz bo'yicha qilinayotgan ishlar bo'yicha ham gapirsak, demak bizni hali aytganingizdek vaqtimiz yetmaydi, chunki bu nafaqat poytaxtimizda, bu tog' yon bag'ri hududlardagi qishloqlarda amalga oshirilayotgan ishlar, cho'l hududlarimizda amalga oshirilayotgan ishlar, mana shu bahor mavsumida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar, jumladan sellar bilan bog'liq, ko'chkilar bilan bog'liq bo'lgan favqulodda vaziyatlar, mana shu vaziyatda tog' yon bag'rida istiqomat qilayotgan aholimizda, jumladan mahallalarimizda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan tabiiy aytaylikki ofat natijasida ko'ngilsizliklarni oldini olish bo'yicha bir qator ishlar. Qanday ishlarki, mana shu suv ularni o'sha soylarni oqib kelish yo'llarini o'zanini o'zgartirish, aholimizga aytaylikki ta'sir doirasini qisqartirish yoki mutlaq oldini olish bo'yicha qilinayotgan chora-tadbir ishlarimiz. Poytaxtimizda ham haligi sel yog'in kunlarda yuzaga keladigan ayrim toshqinlar, o'z yuqorida aytdingiz, bularni oldini olish bo'yicha tizimli ishlar mahallalarning o'zida bizda ro'yxat borki, qaysi mahallalarda aytaylikki mana shunday vaziyatga keladi. Agar yog'ingarchilik miqdori ortadigan bo'lsa, mana shularni oldini olish bo'yicha kanalizatsiya quvurlarini tozalash, latoklarni, anhorlarni tozalash ishlar. Internetimizda rahmat, rahmat, Anvar aka rahmat. Bugun internetimizda ozgina haligi ikki martalab uzilishda bo'lib qolyapti, lekin rahmat chidab berdilar. Haqiqatan ishlar juda ko'p, ayniqsa mana kanalda bo'yicha gapirdingiz, aynan favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimi tomonidan birinchi marotaba shu kanallarni boshlanishi shahar hokimiyati bilan birga amalga oshirish ko'p ishlar. Katta rahmat deymiz. Mana oldin shaharimizda Muxtor aka Muhiddinov edilar, rahbar juda yaxshi ishlagandik. Mana hozir general Haydarov Roshonxonaga keldilar. Juda yana ishlar qiziqib ketdi. Sizlarga rahmat. Butun demak shaxsiy tarkibingizlarga bizni minnatdorligimizni bildirib qo'yasizlar. Katta rahmat. Birgalikda doim ishimizni davom ettiramiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Hurmatli do'stlar, davom ettiramiz ko'rsatuvimizda. Ozgina vaqt qolgan ekan, lekin masalalar hali juda ko'p. Yozib olinglar, hurmatli ayniqsa tuman hokimiyatining vakillari. Biz mahallaga ko'mak loyihasini boshlagandik, ular deylar, bu faqat pandemiya paytida emas, umuman kim sahot besh insonlar mahalla idorasiga kelib bir kichik joy ajratib qo'yganmiz. Shu oziq-ovqatlarni, kiyim-kechaklarni tashlab ketadigan bo'lsa, demak, shunga muhtoj bo'lgan, shunga bugun kerak bo'lganlar kelib o'ziga keraklilarini olib ketadi deb. Mana shunday biz hozir tahlil qilib berishdi yigitlar shahar boshqarmasi tomonidan. Avvalambor rahmat demoqchiman, 100% mahallalarda shuni tashkil qilib bergan. Endi ichida oziq-ovqatlar bormi, bir kun bo'lishi mumkin, bir kun bo'lmasligi mumkin. Bu ham endi odamlarni olib kelishiga bog'liq. Hozir gap bunda emas. Aynan tashkil qilgani uchun rahmat. Demak, Bektemir tumani 100% tashkil qilgan, Murobod tumani 100% hamda Yakkasaroy tumani 100% shularni tashkil qilgan. Katta rahmat sizlarga. Shu bilan bir qatorda Mirzo Ulug'bek tumani 95% hamda demak Yunusobod tumani 92% shu narsalarni tashkil qilishgan ekan. Endi ozgina qopdi bir nechta mahallalar shularda ham tashkil qilib qo'ysanglar, lekin meni mutlaqo hozir hayratga solyapti. Demak, Sergeli tumani kechadan boshlab yangi rahbar keldi, shunga ahamiyat ber Shahzod. 23 ta mahalladan 26 ta mahallada hali bu narsa tashkil qilinmagan. Ayniqsa hozir savob paytida Uchtepa tumanida, men bunga ishonmayman, buni ko'rish kerak yana bir marta. 35 ta menga ko'rsatishyapti, mahallada hali tashkil etilmagan. Chilonzor tumanida 51 ta mahalladan 41 ta mahallada tashkil etilmagan. Shahantaxor tumani 51 ta mahalladan 22 tasida tashkil qilinmagan. Yangi hayot tumani 25 ta mahalladan 15 tasida tashkil qilinmagan. Va Yashnobod tumani, bu yerga ham yangi rahbar Sayrohat, 58 ta mahalladan 50 tasida tashkil etilmagan. Agar yuqorida zikr etilgan Bektemir, Murobod, Yakkasaroy mahallalari, Mirzo Ulug'bekni gapirdik, Yunusobodni gapirdik. Bularga nima tashkil qilib berishadi bu narsani? Demak, bu yerdagi mahallalar ham faol ekan-da.
Bu yerde mahalle faal emas mı? Aynısı hazır başıda Yashnobod tumanını Parvoz mahallesinden boşlayamaz bu narsanın mahtaşı. Lekin Yashnobod'da 50 de mahallesi hiç narsa kılmagan. Hazır bilemem, korup duruşup da eğer korumagan basa biz YouTube arkalayam korsatamız. Korvalıyla bunu. Bu çıraylı yapış bitti. Mahallenin hazır muhtaç bu koyan adamla ki. Sizler öylemeyle hali ki malum bayramda pakette apkeri veremiz bu oldu şu bulandı. Bu her dönem bop duruş geri. Keçen normal bop durgan adam bugün işten boşayken buluşum. Her vaziyet buladı hayatta. Üyelik durgan buluşum mümkün. Belki sizler eşiliden çıkıp oladı. Fakat bayram paylaş geremez. Bu daimi işlep duradırken. Pandemiye bize bir sabah korsattı bu narsa boyu için. Şunu yolga koyuyorum. Bunu ben şahsen katkı oluyor bile talep kılama. Hiç kimi mecburlaş yok narsa apke gündüm. Kim apkese rahmet değiliz. Lekin şu kiçkine gene stolu koyup mahalledeşki kuma gidip yazıp koyup şunu telegram kanalıyla arkali haberini verseyle uzdan uza eğlenip getirdi. Oturken geldi. Mustafa Mekke'm istirahat mahallesine reis ettik o. İcadi yöndeşken. Ne fakat mahallede. Kereyip olsa şu dokanını aldı diyen koyup koyuşken adamla kutu satvagen de bulup apkesesini. Nakulayı bulmasın de. Kimdir yöndeş adı? Bunca icadi kimdir ise ben bilmedim. Bak kulağını bir tamamdan kirip ikinci tamamdan çıkıp getirdi mi? Sağab iş ki bu. Tuman rahbarlar nazoratga olinglar buni. Bugun kechqurun bitta-bittadan menga shu tumanlar bilan gaplashib chiqaman. Nima bo'lganini. Bugun kechqurungacha o'zgartirish bo'lish kerak. Hali ruslarda bir gap bor, yaxshi. Dobro dozhno byut s kulakami deydi. Azgina qattiq qo'llik qilmasak. Favqulodda to'g'ri gaplashdik. Rahmat sizlarga. Sog'inch loyihasi bo'yicha. Sog'inch loyihasi bo'yicha qisqa tahlilimiz bor, 5 minut vaqtimiz bor ekan. Demak, qaraylik. Aprel oyida jami 2813 martalab gaplashilgan ekan. Eng ko'p birinchi o'rinda ketyapti. Yakkasaroy tumani rahmat. Mirzo Ulug'bek tumani ikkinchi o'rinda rahmat va Bektemir tumani uchinchi o'rinda rahmat. Alisher ancha tizimli ishga joyiga sog' bo'lsinlar, rahmat. Xo'p. Eng oxirgi o'rinlarda bizda 10-chi o'rinda Uchtepa, 11-chi o'rinda Shahantaxor, 12-chi o'rinda Yashnobod. 524 ta mahalladan 440 ta mahallada muloqot o'rnatilgan. Ey rahmat. Bo'lar ekan-ku salpar bo'lsa. Lekin 84 ta mahallada muloqot o'rnatilmagan. Va eng ko'pi 36 tasi mana Yashnobod tumanida. Bu Yashnobod tumanida na mahalladoshga ko'makka, na boshqa masalaga. Hozir endi Gulnoza qizimiz juda qiynalib qolgandi o'zi ikkita frontda ishlagan. Mana hozir yangi hokim o'rinbosari keldi. Ko'rib turgan bo'lsalar hozir yo haligi zapisda ko'rayotgan bo'lsalar yozib olinglar. Aynan shu loyihalar sizlarning yuzingizlar, tumanning yuzi. Va shu bilan bir qatorda 25 dan ortiq muloqot, ya'ni har kuni bittadan muloqot o'rnatgan 17 ta mahalla bor. Mana Yakkasaroyda 10 ta mahalla shunaqa ko'rsatkichga ega. Mana qaranglar. 3-chi o'rinda Yakkasaroy tumani Belariq mahallasi 63 ta chet eldagi yurgan odamlar bilan muloqotga kirishgan. Mirzo Ulug'bek 2-chi tuman, Mirzo Ulug'bek tumani Buyuk Ipak yo'li mahallasi 65 ta. Va 1-chi o'rinda hozir Yakkasaroy tumani Tepa mahallasi 77 ta. Mana hisoblaylik, demak bugungi kunda o'rtacha hisobli 3 ta odamda. Shart emas mahalla raisini o'zi gaplashish, balki mahalla raisini o'rinbosari gaplashgandir, profilaktika inspektori gaplashgandir, farqi yo'q. Bizga mahallani idorasini xodimi gaplashadigan bo'lsa, shuni suratga olib, shuni ko'rsatadigan bo'lsanglar, mana bu natija bo'ladi. Lekin 84 ta mahalla bo'lmagani juda yomon hodisa. Xo'p, mahalla xabarnomasi qisqa va haligi barakasini bersin. Kel, oldin barakasini bersin mahalla loyihasini ko'rsataylik. Katta rahmat Toshkent televiziya kanaliga bizga mana berishdi infografikani. Xo'p, ishga joylashtirish masalasi bo'yicha ko'rib turibsizlar. Ahvol 314 ta mahallada 2463 ta. O'tgan yildan ancha yaxshi bo'lgan, lekin 210 ta mahalla yo'q. 3-4 kun qoldi. Ishlaydi bu yo'nalish bo'yicha. Mahallani ko'rsatishyapti. Chimyon mahallasi yana bu masala bo'yicha birinchi o'ringa chiqqan. Shahri Obod. Mahalla raisi mendan xafa bo'lmasin, o'tgan yil to'g'rilab qo'ydilar, agar xato qilmayotgan bo'lsak. Va Katta Qorasuv. Katta Qorasuvda shu paytgacha juda ko'pmi ishsizlar? Yana ko'p. Men xursandman, lekin hozir hammani o'zlari bilan band qilyaptilar shekilli naimpamni. Rahmat, odamlarni xursand qildinglar. Xo'p, barakasini bersin kasb hunarga yo'naltirish bo'yicha. Bu yerda ham priz atigi 56 ta mahalladan 880 ta nafar. Mana ko'rsatinglar hozir tuman mahalla kesimida
mahalle kesimida bo'ladigan bo'lsak, bu yerda hozir marhamat va kesimida ko'rdik. Rayonlar kesimida ko'rdik. Mahalla. Xonobod mahallasi ekan. Va keyingilar ham yangi hayot yillar bu gal va Bektemir tumani. Mahalla. Rahmat sizlarga. Rahmat ana o'qiyapsizlar. Keyingisi bank kreditlarini berish bo'yicha juda raqamlar chiroyli 297 nafarga berilgan ekan. Lekin kam, barlig'i ham kam. Shaxsan menda qoniqish yo'q. Qaysi mahalla bu gal eng ko'pni bergan? Marhamat. Mirobod tumani, ikkala Mirobod tumani bu gal juda kuchli ketdi. Naqobat birinchi o'rindalar, Zaminobod bilan Hamkorobod, Yunusobod uchinchi o'rindalar. Katta rahmat. Yana bormi bizda? Bank kreditlari va adashmasa, ha, birga bir loyihasi, mana boy aytgandek 880 ta, demak, raqam. Mahalla kesimida kim birinchi o'rinlarda turibdi hozir? Azgina qoldi. Aha, Beg'ubor mahallasi. O'tgan gal Beg'ubor mahallasini azgina tanqidga uchratgandik. Katta rahmat mahalla raisiga. To'g'ri xulosa chiqardingiz, haqiqatan fidoi ekanligingizni yana bir marta isbotlab berdingiz. Rahmat sizlarga va qolgan insonlarga rahmat. Demak, mahalla xabarnomasi bo'yicha biz bugun ijtimoiy tarmoqda o'zimizning kanalimizda qo'yib beramiz, chunki vaqtimizni juda ham oz qopdi, deyarli 1 minut va bu yerda o'qishga ham vaqt afsuski qolgani yo'q. Barchasini bizga yozganlarni Toshkent viloyatidan ham yozishibdi. Hammasini biz tumanlarga tarqatib beramiz va tumanlar shu masala bo'yicha iltimos masalani hal qilishga harakat qilinglar. Hurmatli do'stlar, shu bilan bugungi ko'riladigan masalalarimizga yakun yasaymiz. Bugun biz bilan bo'lganingizlar uchun rahmat. Yaxshi kayfiyat bilan boshladik, yaxshi kayfiyat bilan yakunlaylik. Mahalla bayt tizimi Toshkent shahriga kirib keldi. Mahalla bayt tizimi Toshkent shahrida namuna bo'ldi. Hammamiz 524 ta mahallada yuzimiz yorib bo'lib bu tizimni hayotga tatbiq etaylik. Buning uchun hammaga kuch, g'ayrat tilaymiz. Sog' salomat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr.